O'zbekiston xalq artisti Nasibaxon Abdullayeva. Rahmat. Endi mana shu yerda ba'zi muxlislarimiz so'radi shu Ergash akamning farzandlari haqida. Mana aytib o'tishim kerak. Ustozimizni mana bir o'g'il bir qizlar bor. Erkin akam shu yerda hozir bir Erkin aka bir ko'rinib qo'ying. Ozoda opa qani Ozoda opam. Qizlari Ozoda xon opam. Mana Ozoda opam qizlari mana navaralari yonlarida mana mana Umidjon navaralari mana mana Nodiraxon navaralari Ergash akamni. Hop. Erkin akam tashqari chiqibdilarmi deyman. Erkin akam qanda? Erkin akam tashqari chiqibdilar shekilli. Mana ko'rmadilaringmi? Sahnaga. Hop, keling Ozod opa, keling mana. Sahnaga taklif qilamiz. Marhamat. Mana Ergash akammi? Qizlari, mana o'g'illari, navaralari Umidjon, mana Nodiraxon. Erkin akam shu yerda edilar o'g'illari mana tashqarida ekanlar mana keling mana Roza opamni taklif qilamiz marhamat Rozaxon opam Roza hoji onamizni taklif qilamiz marhamat keling xush kelibsizlar keling assalomu alaykum ikki og'iz so'zni endi siz gapirasiz Ozod opa keyin hoji onam yakun qiladilar men o'ylaymanki bugun bitta zalda yig'ilganlar hammasi Ergash akamning muxlislari do'stlari qadrdonlari hammasi shu sizlarni bir og'iz shirin gaplaringni eshitishni istab turishdi. Ozodaxon opa keling. Assalomu alaykum. Hammangizga kattadan katta rahmat. Shutga kelib, odamlarni xotiralab kelganingiz uchun rahmat. Umidjon. Umidjonni juda yaxshi ko'rardilar Ergash akam. Har bir gapini aytib berardilar. Uyga borsam Umidjonga hazillashib bunaqa desam bu ham menga bunaqa dedi deb gapirib yurardilar. Shu artist bo'ladi deydilar. Bu ham jiddiy bo'lib qoldi, lekin Umidjonni ko'p duo qilib ketdilar. Hammalarini duo qildilar. Umidjon, keling. Assalomu alaykum. Hurmatli tomoshabinlar. Dodamni eslab kelganingiz uchun katta rahmat. Hammanglar dodam boshiga taniqli bo'lib yuringlar. Nodiraxon. Yo, xo'p. Endi men sizni hurmat ehtirom bilan mana shu bugungi kechamizni mana bizni shu kechani uyushtirishda mana bizni Ustoz Tojini Talisafedi studiyamiz uyushtirgan bo'lsak tashkil hali bunga asosiy yordam bergan O'zbekiston Milliy Televizor kompaniyasi, O'zbekiston Televizor kanali, Sport Televizor kanali va xususan mana bizni bugungi hamma tadbirlarimizni suratga olayotgan va efirga beradigan hammalaring yaxshi ko'radigan kanal bu NTT kanali. Biz xususan bugungi mana shu NTT kanalining rahbariyatiga va mana Sohib Abbosxon rahbarligidagi ushbu studiyani barcha operator, rejissyor xizmatchilariga, Toshkent telekanali, Yoshlar telekanali mana suratlarga olishdi, ularni hammalariga rahmat aytamiz va hammalaringa oxirgi duoni, so'zni, niyatni izhor etish uchun kechamizni asosiy qahramoni Roza opam Karimovaga so'zni beramiz. Marhamat. Hammangizga katta rahmat. Hammangiz ham okaginamni yoshiga yetib yuringlar. Undan ham oshib yuringlar. Okaginamga o'xshab xalqimizga suyukli bo'lib yuringlar. Farzandlaringiz bizning farzandlarimizga o'xshagan ota-onasiga mehrli, muhabbatli bo'lsin. Yaxshi kunlar mana shunaqangi ko'p bo'lsin. Yaxshi kunlarda ko'rishaveraylik. Men shaxsan o'zim shu Sherali Hojiyev Ergash akamni mutti shogirdi, kichkina shogirdi shu ishlarni tashkil qildi. Kattadan katta rahmat. Iloya Ergash akamni ruhlari shod bo'lsin. Sog'-salomat bo'linglar. Hayotda shunaqa ekanda go'ya haligi u dunyoga ketmaydiganda yashaymiz lekin u dunyo bir qadam ekan. Hammangizga rahmat. Sa'di Sheroziydan bitta she'r o'qib keyin xayrlashamiz. Roza opa, hojona oling.
Sadi Sherozi aytadilar. Xabaring bormi? Bu suyaging qafas. Joning bir qush, uning nomidir nafas. Bu qush gar qafasdan chiqsa bir bora, qayta tutishga hech topilmas chora. Umring bir nafasdir, har dam g'animat. Har bir damga bering olamcha qimmat. Olamga hukmdor erdi İskandar, olamni qoldirib ketdi ul Qaysar. Umrun cho'zolmadi, bir nafas, bir dam, bir dam uchun butun olam berib ham. Har kim ketar ekan, ekkanin olar, undan yaxshi yoki yomon nom qolar. Bizdan so'ng ham ko'p gul ochar bu bo'ston, do'stlar o'ltirishar, gul terib shodon. O'tganlarni oxirati obod bo'lsin. Ergash ekanmir ruhlari shod bo'lsin. Joylari jannat bo'lsin. Bugun ularning ruhlari bu yerlarda parvoz qilib yuribdi. Yurtimiz tinch bo'lsin. O'zbekistonimiz tinch bo'lsin. Hamisha bayram, yaxshi kunlar bo'lsin. Sog' bo'linglar. Thank you.